Propagaz Buxoro bugungi ish kun jarayonlari bilan tanishib o'tamiz. Kia Sorento mashinasi bilan Labo mashinasi. Ularga Kia Sorento mashinasiga propan qo'yamiz. Laboda esa metan. Bu mashinaga 61 litrli ballon qo'yildi Kia Sorento mashinasiga. Simda zapchaslar bilan tanishib o'tamiz. Blogimiz Europagazdan avans 500 blogi. Reduktor Nordic XP klapanlari, dillari norazı va narazi. Shanga Fagumit, farzandimiz Dakota farzandlarına. Labo mashinasiga metan yaratib beramiz. Bu mashinaga 65 litrlik metan ballonni o'rnatib beramiz. Shunda xizmatga kerak bo'lsa, olib qo'yib chiqsangiz, xizmatga chiroq beramiz. Yevropada Buxoro. Сейчас 4 цифровые